Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari, hurmatli obunachilar. Xudo xolasa, yangi partiya qo'ylarimiz yetib keldi mana. 70 boshga yaqin, xudo xolasa, mana hammasi urg'ochi, qo'chqor aralash. Ko'pi qo'chqor. Ko'pi urg'ochi. 4 ta 5 ta qo'chqori bor ichida zotga alohida, mana hammasini video обзор ini qilamiz, xudo xolasa. Bugungi kech bo'lib qoldi. Ertaga ertalabda, xudo xolasa, съёмка sini chiqaramiz hammasini mana. Qo'ralarimiz to'la. Kimga qiziq bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Alohida alohida videosini ertaga chiqarib beramiz. Xudo xohlasa, mana shu kanaldan chiqadi. Kanalga obuna bo'lib qo'ysalar, mana birinchilardan bo'lib yetib boradi. Mana hamma qo'ramiz to'la, xudo xohlasa. Bu yerda ona bolasidan bor. Alohida yakka yakka. Mana akalar, bolalarini qaranglar, o'ta chiroyli. Eng yaxshilaridan so'raganlarga mana. Xudo xohlasa, mana hammasi zo'r. Mana qo'ylar, tomosha qilinglar. Bu yerda barra qo'zlar. Mana. Mana akalar, barra. O'ta ham chiroylilardan kelgan. Mana qo'ylar. Jonivorlar. Hammasi zo'r. Qiziqqanlar aloqa chiqaveringlar bemalol. O'zimizni qo'yib beraman mana. Xudo xohlasa, hammasi zo'r. Tiyanishdan ishqibozlarga Tiyanishdan ham o'ta zo'rdan. Jonivor. O'ta tikkagan. U tomonimizda naqd bo'g'ozlar 10 kun, 15 kunda tug'adiganlarni. Mana bu ikkalasichi o'ta go'zal ekan bu ham. Mana oq ishqibozlariga oqni ham o'ta oyoqidan kelib qolgan. Mana akalar. Qiziqqanlar aloqa chiqaringlar bemalol. Xudo xolasa, son 70 dona. Xudo xolasa, ertagadan sotuvga chiqaramiz hammasini.